Diqqat xalqim, tezkor xabar. Qashqadaryoda yo'l patrul xizmat mashinasini urib ketgan haydovchi 15 sutkaga qamaldi. Chiroqchi tumanida yo'l patrul xizmat xodimlarining to'xtash ishorasiga bo'ysunmay, patrul avtomobiliga urilgan Nexia 2 haydovchisi 15 sutkaga ma'muriy qamoqqa olindi. U harakatlarini hujjatlari bo'lmagani sababli qo'rqib ketgani bilan izohlagan. Qashqadaryo viloyatining Chiroqchi tumanida yo'l patrul xizmati xodimlarining to'xtash ishorasiga bo'ysunmasdan ularni qochishga uringan haydovchi 15 sutkaga qamaldi. Voqea 12 avgust kuni sodir bo'lgandi. Tungi xizmatga jalb qilingan yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan Nexia 2 avtomashinasi hujjatlari tekshirish maqsadida to'xtatilgan. Biroq haydovchi yo'l patrul xizmati xodimlarining qonuniy to'xtash ishorasiga bo'ysunmasdan voqea joyidan yashirinishga uringan. Keyingi chorrahada xizmat olib borayotgan yo'l patrul xizmati xodimi tomonidan ham haydovchiga bir necha bor to'xtash ishorasi berilganiga qaramay, u ichki ishlar organlari xodimlarining qonuniy talablarini bajarmasdan harakatni davom ettirgan. Oqibatda patrul ekipaji tomonidan qarama-qarshi yo'nalishda harakatlanib kelayotgan Nexia 2 xizmat avtomashinasi yordamida cheklangan. Biroq haydovchi patrul avtomashinasini urib yuborib, voqea joyidan yana yashirinishga uringan. Ko'rilgan tezkor chora-tadbirlar natijasida haydovchining shaxsi aniqlanib ushlangan. Hujjatim yo'qligi sabab GAI xodimlaridan qo'rqib, qarama-qarshi harakatlandim, degandi u o'shanda. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Kanalimizga obuna va like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.